Siz yana Planeta Zich kanalidasiz. Planeta Zich'ning bugungi real testi obyekti Leap Motors S11 elektromobili. Ushbu elektromobilimizning magnit maydon ko'rsatkichlari qancha? Keling, uni birgalikda siz bilan 5 ta joyda qo'limdagi Trifile TF2 apparati orqali real test qilib ko'ramiz. Elektromobilimizning haydovchi o'rindig'idagi magnit maydon ko'rsatkichi 0.8 milligauss. Haydovchi oyoq osti ko'rsatkichi 1.7 milligauss. Monitorimizdagi ko'rsatkich 0.9 milligauss. Markaziy konsolimizdagi ko'rsatkich 8 milligaussgacha ko'tarildi. Yon o'rindig'imizdagi ko'rsatkich 0.9 milligauss. Orqa o'rindig'imizdagi ko'rsatkich 0.7 milligauss. Leap Motors S11 elektromobilimizning eng yuqori magnit maydon ko'rsatkichi markaziy konsolda 8 milligauss. Elektromobilingiz ichidagi magnit maydon ko'rsatkichi qancha past bo'lsa, siz uchun shuncha yaxshi. Sizning ham elektromobilingiz ichidagi magnit maydon ko'rsatkichlari qiziqmi? Unday bo'lsa, ekraningizdagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling. Sizning ham elektromobilingizni test qilib beramiz. Qani aytgancha, videolarimizni ko'plab odamlar kuzatishi uchun Instagram va YouTube sahifalarimizga obuna bo'ling hamda like bosing. Keyingi real testlarimiz qaysi elektromobillarda bo'lishini kommentariyalarda yozib qoldiring.